3 million 600 ming so'mdan to'lab ushbu BYD Yuan Up gibrid avtomobilini xarid qilishni xohlaysizmi? Videoni oxirigacha ko'rib, layk bosib, obuna bo'lib qo'ysangiz, video oxirida avtomobil to'lov turlarini tushuntiraman. Ungacha обзор lari bilan qisqa tanishtiraman. BYD Yuan Up gibridimiz tokni o'ziga 110 kilometr, benzinga 1100 kilometr masofani bosib o'ta oladi. Avtomobilimizni to'liq narxi 266 million 700. 100 kilometrga atiga 3 litr, 4 litr atrofida расход qiladi. Diska balonlari 16 размер da. Ichki komfortlariga keladigan bo'lsak, salonlari кожаный, o'rindiqlar isiydi, rullari isiydi, panorama tomi bor. Avtomat коробка рычаг i bu yerda joylashgan. Monitor 12,8 dyum, беспроводной зарядка, sovutish funksiyalari bilan sport, ekonom rejimlari bor. Avtomobilni 266 million 700 ni 50% ni boshlang'ich to'lov qilganingizda 60 oy muddatga 3 million 600 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi avtokredit hisobida. Batafsil ma'lumot uchun pastdagi raqamlarga bemalol bog'lansangiz bo'ladi. E'tibor uchun rahmat.